Mana assalomu alaykum xo'rozvozlar. Mana ko'ringlar xo'rozimiz mana. O'tgan yilgi jo'ja. O'tgan yilgi jo'ja. Mana o'tgan yilgi jo'jani ko'ringlar mana. O'tgan yilgi kechki jo'ja. Iyun yo iyuldiki. Pixlarni ochib olibdi o'zi, qarang to'g'irlab. Endi Hamma yoq joyida. Zavodskoy hamma o'zini nimasi. Chiqatiga ijtimo qilinmagan, pixiga ishlov ijtimo tegmaganmiz. Mana shu 4 kilo, 4,5 kilo. 4,5 kilo chiqdi. Mana. 4,5 kilo chiqdi, tarozi qo'yib 4,5 kiloda. Mana. O'ynalaveradi. Mana yaqinroq bunday ushlab turchi. Jalila hamma yoq joyida xo'roz. Yaxshi. Bolalari ham bor ikkita. Yaxshi yaxshi bolalari qolgan. Kir joyingga. Bolalarini ham bir ko'rsatchi endi. Bolalari ham ikkovini alohida qilib ajratib berdim, ikkita edi. Bir-birini cho'qib, qarang, ishirib yuboribdi bir-birini. Ha, cho'qana, cho'qishni boshlab qo'yib yubor. Eng kichigimi bu? Qo'yib yubor. Mana. Eng Mana shuni kichkina. bolasi. Mana shuni bolasi. Bo'ynilari ham hamma yo'qlarida xo'roz cho'qib qo'ygan. Jo'jacha. Bu esimda yo'q, bular qaysi oyda ham chiquvdi bu. Cho'qiyapti haromni, cho'qima. Mana sochlari ham otasini o'zi. To'nlari ham bir xil. Xudo xolasa. Yaxshi narsa bo'ladi. Bunisi bor. Chicha kattaroq narigisi. O'sha kattarog'ini, eng kattarog'ini ko'rsatchi endi bundan otasini. Sherigini. Bu uzunroq, bir ajoyib boshqacha chiqqan bu. Ikkovi urushib bir-birini qarang, bo'yinlarini yirtib tashlabdi. Bo'yinlarini ochib yuborgan. Bu jicha kattaroq chiqqan. Bo'ylari nimalar. Buncha ushalmagan cho'ta. Endi o'rni ham silab, o'tkazib. Sal silaymiz. Bolalari. Bular ham yoshiga yetganda, xo'rozcha bo'lganda bularni ham urishdi. Ana, yaqinroq qo'ying. Shu kichkina ochib tashlabdi bo'ynini kecha. Kirishib ketib Yeb qolib. qo'yibdi. Birga yurishuvdi. Kirishib ketgan. Kirishib ketib bir-birini qoqayotgan ekan. Ajoyib. Shu kataklarimiz shu mana. Hozircha bolalardan ham bor, bo'rish kataklar. Sekin-sekin kataklar, ichiga xo'rozlar. Biz bizni xo'roz xonamiz shu. Endi aylantirib yotibdi. Pastlarda ham kataklar bor. Ikkitadan bog'da ham kataklar bor. Kataklarga xo'roz yo'q endi, endi olib kelamiz. Endi xo'roz tiqamiz bog'lar. Pastda ham temir. Zakatopga go'sht, qo'y, bir narsa kelsa turadigan joy emas. Shunaqa narsalar pastda instrumentlar turadi. Mana issiq pechka bor, mana. O'tiramiz. Cho'tki, mana joyimiz. Mana suv ichib, Chortoq suvlar ichib foydasi bor. Xo'rozlarga ham shunday chortoq suvlar beramiz. Tomosha qilib o'tiramiz Mana mana. pistoletimiz bor bosh tomonimizda. Mana. Rustam aka, bosh tomonda pistoletimiz bor. Kalam shuldiramiz. Mana. G'indi deganiga mana peshonasidan ketadi. Bitta o'zi yuradi.